Assalomu alaykum aziz do'stlar, mening jigarlarim barchangizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Kattadan katta rahmat. Albatta o'ylaymanki 22-chi o'yinimiz bomba tarzida bo'lib o'tdi. Kim o'tgan bo'lsa oshib olsin jigarlarim barchangizga omad tilayman. Hozir video davomida 22-chi o'yinimiz prizlar ro'yxati bilan tanishib chiqasizlar. Barchangizga omad tilayman. Shuningdek 23-chi o'yinimizga start berdik. Ya'ni biletimiz bor. Bilet narxi 500 rublaydan bo'ladi. O'yinimizda общий bilet soni 499 dana, priz soni 60 dana, главный приз 100 000 rubl. Yani 20 000 rubllik bor, qolgani 8 000, 7 000, 6 000, 5 000. Dan 5000dan 3 ta, 2000dan 10 ta, 1000 rubldan 40 dan, albatta 60 dana opsiyaga kirib ko'rsangizlar, ya'ni opsiy prizimiz 60 dana, opsiy bilet soni 499 dan, agar shans juda ham udar, albatta kimga bileti bormagan bo'lsa, kim priz yutgan bo'lsa, 1000 rublga 2 ta bilet olib o'yinga qatnashishi mumkin. Barchangizga omad yor bo'lsin deb qolaman. Albatta 110 kishiga biletimiz yetmay qolibdi 22-chi o'yinimizda. Xohlasangizlar, albatta 23-chi o'yinimizni ertaga kechki payt soat 21:00 da o'tkazsak ham ajoyib emas. Barchangizga omad tilayman. Kattadan katta rahmat. Albatta efirda ko'rishguncha deb qolaman. Video davomida, ya'ni prizlar ro'yxati bilan tanishib o'tasizlar. Prosa o'yinimiz udar sizlar uchun mini o'yin qo'yganman. Xohlasangizlar, mashinalarni keyingi o'yinda bomba qilamiz. Albatta bitta-bitta bilet olib o'z omadingizdan shans o'yinimizda ya'ni bomba bo'lib turib kelib chiqdi. Hamma tomba omadingiz yot mehom sharoy oloq. Dar davom video ro'yxati prizo bozi bisudura shinos meshen. Hamma tomon burt bo'lib mehom. Bat bozi bistse sar dodem. Ya'ni narx bileti 500 rubl. Opt biletash opshash dar bozi 499 dona. Opsh prizash ya'ni 60 dona. Главный приз 100000 rubley bu 20000 has 8000 7000 6000 5000 3 dona 2000 10 dona 1000 rubley 40 dona 60 ta priz hayat главный приз 100000 rubley общий билетаж 499 dona karta ba nomi Xurshid hozir metavonet 500 rubl qati baxt qilib tursangiz hamin ro'yxati prizora 1000 rubl buridagi bo'lsin 2 ta bilet megiri hamma tana burt bori mexom rahmat qalon zunda va salomat bo'lsin bu variga dora maksimal pacha kundan paga shav pa moskovskiy vremya qati 22 ne 21:00 ba vremya qati moskovskiy vremya qati finala magzarnim hamma tana burt bori mexom faqat dastgiroy shumo peshraft timom meshavat yakta hadman like boboga daraklandir jigarlar iltimos qilaman bitta bitta like bossangiz albatta videomiz tarqalishiga yordam berasizlar kattadan katta rahmat kartaga xurshid deb chiqadi 500 rubldan biletimiz narxi kim prezidentga bo'lsa xalaydi pulini xalaydi biletini menga shu raqamimga shuna chiqibdi deb karta nomer yozasiz tamom zinglab biletingizni ya'ni prizingiz boradi xalasangiz shu raqamga 1000 rubl chiqibdi 2 ta bilet berding 2000 rubl chiqqan bo'lsa 4 ta bilet alasizlar o'yinda shans juda ham udar o'zingiz bir o'ylab ko'ring 499 danagina biletga общий prizimiz 60 dana ya'ni 100 000 rubl o'tib ketsangiz juda ham men xursand bo'lardim barchaga omad faqat gazini beramiz like bosamiz Sabır bir gün hamesha